Avvalo marhamat, assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli tomoshabinlar. Bugun kelsam, men ismim Marmohir. Xitoyda 3-chi kurs boshlash talabasiman va 2-chi darsimizga mana xush kelibsizlar. Xohlasizmi, 2-chi darsimizni ham chiroyli qilib boshlab olamiz. 2-chi darsimizda biz o'tadigan narsamiz, ya'ni Xitoy tilidagi tonlar, ya'ni tonlarning o'zaro farqlari, uni qanday darajada to'g'ri talaffuz qila bilish va tonlarni Xitoy tilida umuman o'z o'rni va qay darajada muhimligini ozgina o'tamiz va Xitoy tilidagi sonlarni bir-bir iyerogliflarni yozishni o'rganamiz. Bo'lmasa ketdik. Qadrli tomoshabinlar, mana hozirgi yozganlarim mana bu shunaqa narsaki, ya'ni Xitoy tilidagi tonlar. Asosiy Xitoy tilida ton o'sha 4 turga bo'linadi. Mana yozib qo'yganman, 2 3 4 4 ta turga bo'linadi. Har bitta iyeroglifi o'zining toni bo'ladi. Iyeroglifni tonlarni kelishini sal turib hozir gapirib o'taman. Hozir bizga mana shu berilgan unli topishlarni, unli harflarni tonga qo'yib, biz aytib ko'rishga harakat qilamiz. Boshida endi hammada ham qiyin tuyulishi mumkin, bo'lsa kulgili tuyulishi mumkin, lekin bu Xitoy tilining eng asosiy negizidan bittasi deb hisoblanadi. Agarda sizlar noto'g'ri aytib qo'ysanglar, gaplashayotganingizda tonini noto'g'ri aytib qo'ysanglar, boshqacha tushuncha bo'lib ketib qolishi mumkin. Ana shuning uchun hozir bitta-bitta biz o'sha harflarni tonga qo'yib aytib ko'ramiz. Masalan, birinchi ton. Birinchi ton shunaqa tushuninglarki, ya'ni faraz qilinglar mana birinchi ton mana bundoq belgilab qo'yganman, ya'ni to'g'ri chizib qilib. Ya'ni bu sizlar masalan bitta A desa mana A bu degani to'g'ri ketish kerak mana faraz qilinglar mana sizlar xuddi gapirayotganingizni ko'ra olasizlar-da. I A degandachi to'g'ri ketish kerak. Plavni dedi ustida plavni ketish kerak. Ikkiga boshda ko'pchilikda bo'ladi, ya'ni A deb bundoq qotirib qo'yadi. A deb qotirib qo'yadi. Unaqa qilmanglar. Agar unaqa qilsangiz, u boshqa ton bo'lib ketib qoladi, ya'ni 4-chi ton bo'lib qoladi, ya'ni pastga o'tadigan bo'lib qoladi. Aslida urg'uni ya'ni to'g'ri qiling, ya'ni xuddi E xolga o'xshab oxirini E xolga qo'ying. Unaqa to'xtatib qo'ymanglar, masalan. A bo'ldi. Ikkinchisi, keyingisi bo'lsa ikkinchi toni bo'lsa, ya'ni tepiga chizib qo'yib qo'yganman, bu bo'lsa qanaqa talaffuz qilinadi? Bu A. Buncha tonlarni shunaqa tushuninglarki, mana masalan, birinchi tonmi, birinchi tonmi, xuddi biror liniyaga qo'yib olasizlar, deng faraz qilinglar, sizlar gapirayotgan har bitta toningizda dumalab-dumalab yuribdi. Endi faraz qilinglar deb, ey mana dumalab-dumalab to'g'ri ketish kerak. Unaq tushib ketib qolish kerak emas, yoki boshqa yo'lsa ko'tarilib ketish kerak emas, yo'lsa to'liq bo'lib ketish kerak, to'g'ri ketish kerak. Bu birinchi tonning to'g'ri. Ikkinchisida bo'lsa shunaqa qilinglarki, faraz qilinglar mana mandan balanda biror narsa turibdi, men mamutdan otyapman. I faraz qilinglarki, xuddi meni otayotgan darajani sizlar mana otishni boshladimi, boshlaysizlar. A deb mana. A ya'ni qotdim. Mana bu A mana tushdi. Xuddi faraz qilinglar, ovozingiz, dovushingiz sizlar mana shunaqa bo'lishi kerak. A bo'ldi mana. A bo'ldi, xuddi mana shunaqa. A tepaga A bo'ldi mana. Faraz qilinglar, ovozingiz sizlar tepaga ketyapti. Tushib ketmayapti boshqa mana tepiga bo'lib stol bo'lyapti. I 3-chi ton bo'lsa, 3-chi tonni men mana to'liqroq qilib qo'yganman, ya'ni bu yerda ozgina ovozingizda baland holatdan pastga va pastdan tepaga ketish kerak. Ya'ni bu ozgina qiyinroq va tushunish qiyinroq. Ya'ni men ikkita mana 2 baland 3-chi tonni ko'pchilik adashtiradi. 3-chi tonda bo'lsa qaranglar, mana bunday talaffuz qilasizlar. A A xuddi mana bu faraz qilinglar mana xohlasangiz kallanglar bilan qimillaydi. Kalla bilan ya'ni qimillab ovozingizni o'zingiz boshqaringlar xullas. Mana a bu uyatli narsa emas, bu bilmaydi, bu hammasi joyida. Ya'ni bu o'rganilishi kerak bo'lgan narsada keyinchalik o'zingizlar qiynalib qolishingiz mumkin. Agarda boshda yaxshilab o'rganmasangiz, ahamiyat bermasangiz bunga. O'shaning uchun mana a a a mana biroqlar uyalmasdan mana to'g'ri mana chiroyli qilib to'lqin shaklida aytasiz. A keyingisi bo'lsa, endi ozgina bo'lsa ham osonroq, ya'ni A, ya'ni xuddi kim bo'ldi mana. Udaleniye pastga bo'lish kerak. Ya'ni sizlar pastga o'qib berasiz. A bo'ldi. Xuddan nuqta, yuzi xuddi shunga o'xshagan A bo'ldi. Ikkinchi qolgan ham unlilarda xuddi shuni hozir takrorlab ko'ramiz. Bitta-bitta, ya'ni mana ketdi. O O I
Albatta hammasini toni bilan yetishga kerak.
Yozgan ishga keladigan bo'lsa, masalan, bir iroglifni chapdan to'g'ri yozmoqni yozgan, xuddi ham bor, biz o'tdik-ku, ana bu cho'plar, xitoy tili. O'shanga o'xshash keladi. I 2 bo'lsa, iroglifni tepadagisi ozgina kattaroq va pastdagisi ozgina uzoqroq bo'ladi. 3 iroglif bo'lsa, o'rtadagi ozgina kattaroq bilan tepadagi o'rtacha va pastdagi uzoqroq, ya'ni mana bunday qarayman. Mana tor iroglif bo'lsa, ya'ni o'sha ekranni tepadan pastga chaqqa o'ng keladi. Ketdi. Shu tor iroglifi mana xuddi mana shu usulda yozdi. Ana endi 5 iroglif bo'lsa, xuddi shunday. Bitta, ya'ni xamuq qilinadi. Su, hamu, hamba. 5 iroglif xuddi shu tarzda yozdi. Ana endi 6 bo'lsa, den, ham, ki, na. Ma, e-tolkalar, ya'ni den, ham, dotkalar, ana cho'pli bor, ana shularni yotlagan bo'lsangiz bilasiz, ya'ni xuddi shularni intib yotmoq, ya'ni ma'mun yozolma, ma'mun yozolma deydi, xuddi shunga o'xshab, masalan, den bo'lma, den deb yozolma, ham bo'lma, ham deb yozolma. 7 bo'lsa, ya'ni ham qilasizlar, keyin mana shu va go. Endi va degani shu xishay qaro degan ma'noda. Endi mana go. 8 iroglifi, ya'ni p bilan na'ni birikmasin. P, na, sen mana 8 iroglifi bo'ladi. Ana endi 9 bo'lsa, mana ham go. 9 bo'lsa mana ham go. P, 9 iroglifi. Ana endi 10 iroglifi bo'lsa, ham shu qilasizlar, i mana shu bo'ladi. Bunaqa qiyin emas. Agarda yaxshi tushunmagan bo'lsangiz, unda Train Chinese degan shunaqa programma bor, ya'ni lug'at programma, o'shani sizlar o'zingizga telefoningizga yuklab olib, o'shani ko'rishingiz mumkin, masalan, Evropa yozuv ustiga bossangiz, ular sizlarga chiqarib beradi, ana qanaqa yozilishini, qay to'g'ri usulda yozilishini. Ana o'shanda bemalol sizga o'rgansangiz bo'ladi. Video yoqdi degan umiddaman. Xudo xolasa albatta takrorlayman. Men kerak bo'lgan ma'lumotlarni shu pastga opisaniyaga yozib qo'yaman. O'sha yerda kirib, ya'ni o'zingizlarni ustingizda yangilanib ishlanglar, o'zingizda ustingizda ishlash eng ma'qul va eng kerakli usullardan hisoblanadi. Xudo xolasa likinglarni ayamanglar, iltimos like juda ham muhim va obuna bo'linglar kanalimga. Xudo xolasa keyingi videolar, ya'ni 50 tadan ozsa like, ana o'sha yerda xudo xolasa keyingi video qilaman. Ishingizga omad, xudo xolasa Xitoy tilini yaxshi o'rganasizga umid qilaman. Omon bo'ling.